Vohidjon uz kanalining yangi obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Xohish qilsanglar, mana bunday toza Arashan qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Qo'chqor so'limi bular aka? Nechtasi qo'chqor? Qo'chqor. Narxlar nechi puldan deyapsiz bularni? Narxlar qanchada? Dastlabki qancha bo'ladi? Bemalol telefon ulaveradi 24 soat. Yeb ichishlari qanaqa buni? Qo'chqorni qaranglar akalar. Qo'zi qo'chqorlar mana. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Video yoqsa like, podpiska bosib, kommentariyaga ortdan gramada yozib ketamiz akalar. Videolar bir joyga. Hammasi qo'chqor varianti. Quloq boshlari ham butunday variantda. Bemalol telefon qila olasizlar. Manzil qayda aka o'zi? Manzil qayda? Qo'rg'onda. Tepaqo'rg'onda. Bir joyga olsa qanchadan berasiz? Ketaveradi. 2,5 milliondan. Bor aka. Bor. Mana buni bolani olib qo'yaman, mana shu bola ham sotadi. Mana shu bola o'zi ham sotaveradi. Telefon nomerini aytib ketamizmi? 95lik. 95lik 250. 250 44 64. Telefon qilaverasizlar akalar. Akalar mana yungi yo'q variantidan so'raganlarga nechta dona soni bu yerda? 17 ta. Qo'chqora hammasi. Ikkita sovligi bor. Yeb ichishi yaxshimi? Bir haftaga garantiya. Akalar qo'chqorlarni ham ko'rib turibsizlar. Qo'ylar. Qaydagi qo'chqorlar? Surxondaryoniki. Surxon qozilaridan. Hisoblardan. Narxlarni nechi puldan deyapsiz buni aka? Kelishtirib ayting. 3 milliondan o'tib ham beradilar akalar. Gigantidan. Telefon nomerini aytib o'tib ketamizmi? 88lik 623 29 39. Bemalol telefon qilaverasizlar akalar 24 soat. Hormang. Ko'msiz. Nechi puldan ekan bu aka? 2,5'da. 2,5'dan. Hammasi qo'chqormi? Yarmi yarmi sovuq. Yarmi qo'chqor, yarmi sovliq. Telefon nomerini aytib o'tib ketamizmi? Aytamiz. Ayting. 9'da. 99lik 75 375 90 97. 90 97. Yeb ichishi yaxshimi? Zo'r. Yeb ichishlari ham vashim zo'r akalar. Mana akalar kichkina barra qo'zida olaman degan akalarimiz uchun nechta dona mayda soni? 15 dona bir qora bitta obunachimizga. Yeb ichishlari yaxshimi? Narxlar nechi puldan deyapsiz? Narxlar 1 million 300 da. 1 million 300 da. Bir joyga bo'lsa. Bir joyga. Ha. Telefon nomerini aytib ketamizmi? 94'lük. 94lik 563 563 39 39 93 39. 93 39. Tagi serob. Tagi serob jiyanim. Shular qo'chqor. Qo'chqor. 1 million 300 dan bo'lsa, Dastavkasi dastavkasi Samarqandgacha. Bemalol telefon qilaverasizlar. Bemalol. Akalar qurbonlikka tayyor qilaman deganlarga toza gigantidan qo'chqor. Qaydiki aka bular? Vohoniki aka. Qirg'izdan qo'y tushgani yo'q hozir. Ularni ham ko'ringlar akalar. Qurbonlikka tayyor o'zi qo'y. Semiz deganlar akalar. Nomer 1 degani aka. Bir joyga olsa nechi puldan? Aka bir joyga olsa, qo'y narxi aka. Qo'ylar ko'ringlar aka. Qoch joning sog' bo'lur. Orqani qarang. Orqani qarang. Ikki dumbalardan boqaman deganlarga. O'zi hozir ham semir yotibdi akalar. Nechi puldan bir joyga bitta obunachimiz bor. Aka, mana uni qulay narxda 4dan kam bor deyman. Bozorda turibmiz-da. Ha. Bozor narxini ko'ryapti aka, sotilyapti. 4 milliondan soni nechta bayda? Endi 7 dona qoldi aka. Bichi zo'ra. Ey, bir hafta emas, 2 hafta garantiya beraman. Uyda ham bormi? Uyda ham bor. Lekin kam qolgan, 15 ta qolgan. Telefon nomerini aytib ketamizmi? Aka, telefon nomerlar 33lik. 33lik. 123 123 0363. 0363. Nomerim katta xollar nomerida. Dastavkasi ham bor aka. Qayergacha qilib berasiz? Aka, vohayi Zomingacha. Zomingacha, yana ketaveradi shaqqacha. Voy, Samarqandgacha aka, Samarqandgacha beraman. Qo'chqorni qaranglar akalar. Narxida Mana akalar, banda qo'zmas eski qo'zidan olaman degan akalarimizga. 8 dona. Qora. Ya bichlar yaxshimi buni aka? Narxi nechi puldan narxi? Optimi 2,5dan. 2,5 milliondan bir Yarmi joyga. ham bor. Dastavkasi qayergacha bo'ladi? Samarqandga. Samarqandgacha o'ylamay telefon qo'shaveradi. Telefon nomerini aytib ketamizmi? 93 122 122 95 95. 95 95 24 soat telefon qilaverasizlar akalar. Yangi bor. Yami ham bor aka. Mana akalar, yana bitta partiyasiga keldik. Nechta dona aka bayda soni? 16. 16 dona bir qora bitta obunachimizga. O'ylagan ko'rib turibsizlar akalar. Olib qo'ying. Banda qo'zimas eski qo'zidan so'raganlarga bu. Qo'chqorlarni ham qarang akalar. Kalla boshlari ham chiroyli qo'chqorlar. Hammasi qo'chqor aka buni. Ikkita sovlig'i bor. Narxlari nechi puldan deyapsiz bir joyga olishsa buni? 3 million so'mdan bir joyga. Telefon nomerini aytib o'tib ketamizmi? Nechilik? 94lik. 300 97 70. Yana oldida telefon qilaverasizlar akalar. Dastavka qayergacha bo'ladi bu? Aka, buni dastavkasi qayergacha bo'ladi? Toshkentgacha bemalol telefon qilaverasizlar akalar. Mana akalar, qo'ydi zo'rini so'raganlarga. Qaydiki aka bular? Surxondaryoni toza kashtan qo'chqorlardan boqaman deganlarga. O'ylagan ko'p turibsizlar akalar. Soni nechta mayda? 29 ta. Tagi serapami buni? Narxlar nechi puldan deyapsiz? Narxlari 4dan kami bor. 3 million 400 mingdan bitta obunachimizga akalar, kashtanlaridan. Telefon nomerini aytib o'tib ketamizmi? 94. 94lik. 34. 034 61 61. Dastavka qayergacha bo'ladi aka? Kelish bo'lsa Samarqandgacha. Kelish bo'lsa Samarqandgacha telefon qilaver ekasiz akalar. Shu birdan bu. Akalar, mana bugungi syomkamiz ham oxiriga yetdi. Mana yana bugun ertaga Yorqo'rg'on bozorini ko'rsatib o'tamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa like va podpiska bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb qo'ysalaring. Sizlar tanishtirib o'tamiz. Sog' va salomat bo'ling akalar.